Вилка si nimaniki, haligi mana o'zi aslida hali UPS ga qo'yishimiz kerak edi, stabilizatorga. UPS ni stabilizatorga qo'yishimiz kerak. Uni o'rnataylik desak, mana havo ayniq, yomg'ir yog'yapti. Bizda hozir pichrab turibdi. Vaqtinchalik o'rnatib turibmiz. Bu nimaga manavi sonchiladi. Ventilyatorlik. Ishlamaydi Nurali, hatto. Mana ushlab turing. Mana o'chiring. O'chiring, o'chiring, o'chiring. Noto'g'rilab qo'ysin, mana orqaroq turing. Mana 0 o'zi aslida оборот past. Hozir ikkita nima 0 plus degan nima qilib qo'ydingiz. Qora avtoelektriklikda nimaga yuradi? O'zi aslida 0 ga yuradi. Mana mon bilan коричневый ikkalasi оборот hal qiladi. Endi tushundingiz? Qora 0. Endi 10 ga aylanadi. Yurgizing, mana qarab turing. Ha. Yurgizing. 10 ga aylandimi? Noto'g'ri bo'lgan ekan. Tamam, mana uni nima izolentalar beraveramiz endi buni. Mana endi elektrochaslarni, miyalarni o'rnatib, Xudo xohlasa yurgizish, испытание qilish arafasida turibmiz. Uyatib.